assalomu alaykum hurmatli ustozlar sizlar bilan biz malaka oshirish davrida sizga taqdim etilgan ma'lumotnomani uzluksiz kasbiy ta'lim elektron platformasiga yuklash va ushbu platforma orqali sertifikatni olish tartibi bilan batafsil tanishib chiqamiz ma'lumotnomani yuklash uchun avvalambor siz tizimdan ro'yxatdan o'tgan bo'lishingiz shart shundan so'nggina siz ma'lumotnomani yuklash imkoniyatiga ega bo'lishingiz mumkin buning uchun kirish tugmachasini bosamiz ro'yxatdan o'tgan mobil telefon raqamingizni kiritasiz kirish parolini ya'ni tizimga kirish uchun qo'ygan parolingizni kiritasiz. Hazırda, siz sakirish tugmachasini bosasiz hozirda sizda hech qanday kredit taqdim etilmagan chunki siz oflayn tarzda malaka oshirgansiz siz ma'lumotnomangizni yuklasangiz bu yerdagi kreditlar hajmi o'n sakkiz kreditga yetadi keling ma'lumotnomani yuklash tartibi bilan batafsil tanishib chiqamiz mening profilimni tanlaymiz mavjud sertifikatlar qismida ma'lumotnomani yuklash uchun qo'shish tugmachasini bosamiz ushbu tugmachani bosishdan oldin so'roq belgisini bosib bu yerda ma'lumotnomadan tashqari ham sizning malaka oshirish sertifikatini olish mumkin bo'lgan muqobil malaka oshirish shakllarini ro'yxatini ko'rishingiz mumkin bo'ladi demak hozirda bizda malaka oshirganlik to'g'risida ma'lumotnomamiz mavjud ushbu ma'lumotnomani yuklash uchun qo'shish tugmachasini bosamiz muqobil shakl turini tanlang ushbu malaka oshirish to'g'risidagi ma'lumotnomani tanlaymiz va, va hujjatni yuklash tugmachasini bosamiz e'tibor berib qaraydigan bo'lsangiz bu yerda yuklaydigan hujjatlaringizning formatlari ko'rsatib o'tilgan ushbu formatdagi hujjatlarni yuklash mumkin bo'ladi agar uh, bir nechta hujjat yuklamoqchi bo'lsangiz ushbu hujjatlarni zip fayl yoki rar fayl ko'rinishiga keltirib yuklash imkoniyati bor hozirda demak ma'lumotnomani yuklamoqchimiz shuning uchun bitta fayl bu yuklash tugmachasini bosamiz ushbu jarayon qanday qurilmada foydalanishdan qat'iy nazar uh, mobil telefon yoki kompyuter planshetda foydalanishidan qat'iy nazar yuklash tartibi bir xil ko'rinishda bo'ladi yuklash tugmachasini bosamiz va sizning hujjatingiz qayerda uh, joylashganligini topasiz ya'ni ma'lumotnomangizni uh, hozirda men ishchi stoliga joylashtirib qo'yganman ishchi stolidan ma'lumotnomani yuklayman va открыть tugmachasini bosaman bu yerga sizning ma'lumotnomangiz kelib joylashadi va ko'rib chiqish uchun yuborish tugmachasini bosasiz ushbu ma'lumotnoma mas'ullar tomonidan ko'rib chiqish uchun tavsiya etildi eslatib o'tamiz e, siz ma'lumotnomani yuklashdan oldin o'zingizning shaxsiy ma'lumotlaringizni to'g'ri kiritgan bo'lishingiz talab etiladi to'g'ri kiritilgan bo'lishi kerak bu yerdagi shaxsiy ma'lumotlaringiz chunki ushbu tizim jarayonida sizning ma'lumotlaringiz bilan taqqoslab chiqiladi sizning malaka oshirishda o'qiganligingiz va o'qishni tugatganligingiz to'g'risidagi buyruq tegishli ta'lim muassasalari nodavlat ta'lim bsai hududiy markazlaridan olinadi va ushbu buyruq orqali sizning ma'lumotlaringiz tekshiriladi kirish buyrug'i va ma'lumotnoma solishtirilib haqqoniy ekanligi tasdiqlangandan so'ng sizga o'n sakkiz kredit taqdim etiladi va bu kredit sertifikat olishingiz uchun yetarli bo'ladi ushbu sertifikatni yuklab olish uchun malaka oshirishni tanlaymiz bu yerda sertifikatni yuklab oling tugmachasi turibdi ushbu tugmachani bosamiz va elektron tarzda sertifikatimizni yuklab olishimiz mumkin bo'ladi sertifikatni yuklab olish tartibi sertifikatni yuklab olganingizdan so'ng uni o'zingizni kompyuteringizga yoki tele, mobil telefoningizga ko'chirib olish imkoniyati ham mavjud buning uchun skachat tugmachasini bosamiz va kerakli joyni ko'rsatamiz misol uchun рабочий сtoл сохранить tugmachasini sertifikat pdf formatida taqdim etiladi mana sertifikatni ko'rishingiz mumkin buni haqqoniyligini tekshirib ko'rish imkoniyati ham mavjud buning uchun siz asosiy oynaga sertifikatni tekshirish oynasiga sertifikat raqamingizni kiritasiz va sertifikatni tekshirish tugmachsini mana shu sertifikatni qonuniyligini tizimda ham tekshirib ko'rishingiz <laughs> mumkin e'tiborlaringiz uchun rahmat